Assalomu alaykum. Qadrli kuzatuvchilar, mana keyingi molxonamizni ham bitkazdik. Bu molxonamiz razmeri, uzunligi 70 metr, eniga 10 metr. Kaltena profildan yasab berdik har doimgidek. Tepalarini 50 santimetr dimoxodlarni ko'tarib berdik. Bu molxonamiz letniy varianti, xudo xohlasa yozda chiqadi, qishda nari binoga kirib ketadi. Bilasizlar, akalar, bizni xizmatlarimiz 12 ta viloyatga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlar aloqaga chiqsanglar, o'zimiz чётко qilib bitirib beramiz. Mana akalar, ko'rishlaringiz mumkin. 70 ga 10.